Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Chalishda Baraka do'konimiz yana tortlar tamom bo'lib qolgan. Manzili, Chalishdagi do'konimiz manzili, bu yerda Damas'ın stansiyasi bor. Beruniydan kelishda shu yerda Damas'ın stansiyasi. Shunda to'g'risida yana Baraka Market vajar tamom bo'lib qolgan. Hozir vajarni assortiment etib hamma vajni kelib qo'yamiz. Xudo xohlasa, Chalishdagi klientlarimiz bemalol kelib, o'sha yerdan xarid etib kelsangizlar bo'ladi. Sexlarimiz uzoq, sexlarimizga borish qiyinroq bo'lib turibdi degan klientlarimiz, yana iloji boricha shu sizlar yaqinroq sharoitlarni aytib turibmiz. Xudo xohlasa, hamma assortimentlardan hozir tushiramiz. Xudo xohlasa, Chalishdagi klientlarimiz hamma assortimentimizdan bor. Bemalol kelib xarid etib ketaverasizlar.